Farzandingga o'zim g'amxo'rlik qilaman. Menga ishonmayapsanmi? Sen tezroq ajrash. Ajrim qog'ozini olib kelsang bo'ldi. O'sha kunni o'zidayoq nikohdan o'tamiz. Keyin o'sha yoshligimizda o'ylaganimizdek katta to'y qilamiz. Esingdami? Lekin bu haqda oyimga ham aytishim kerak. Faqat oyingga ozgina indamay tur. Qarshi bo'lishadi. Keyin aytasan, xo'p? Eh, Zaynab. Tasavvur qilyapsanmi? Va nihoyat ikkalamiz bir umr baxtli bo'lamiz. Ha. Hech ham ishongim kelmayapti. To'yim kuni rosayam yig'lagandim. Mana endi hech qachon yig'lamaysan. Hm? Men doim yoningda bo'laman. Har doimmi? Xo'p? Rahmat. Bo'pti. Ketdikmi? Keldingmi bolam? Oyi. Assalomu alaykum. Va alaykum.